Lekşimizin devam hürmetlik vatandaş. Qayerda to'xtadik? Şinjan Uyghur Abdunum rayonida Uyg'urlarni milyondan ortiq Uyg'urni nazarband qilib, ularning menisini juyib, tug'utini cheklab, majburiy emgak silish vositalari orqali zo'ravonlik bilan bostirdi. Şinjanda, yana mustamlika Uyg'uristonda terrorizmga qarshi turg'uvchi Jungo amaldori mundaq hisobladi. Taliban Sharqi Turkiston Islom harakati tashkilotining parda orqasi turib qo'llovchisidir. Taliban Sharqi Turkiston Islom harakati tashkilotining parda orqasi turib qo'llovchisidir. Bu ko'z qarashdagilar kimlar ekan? Uyg'urlarni nazarband qilayotgan, bostirayotgan Xitoy amaldorlari. Nima deydi ekan? Taliban Sharq Turkiston Islom harakati tashkilotining parda orqasidagi qo'llovchisidir. Ma gaplarga diqqat qiling vatandoshim. Bir millatning hayoti, vatandoshim, bir millatning hayoti Xitoy qaysi yo'l bilan muomala qilyapti? Buningda Uyg'ur tillik jasuslar nima rol o'ynaydi? Vatandoshim, bir millatning hayoti, sening mening bir ikki odamning hayoti emas, bir millatning hayoti. Majburiy emgak silish vositalari orqali zo'ravonlik bilan bostirdi. Şinjanda, ya'ni mustamlik Uyg'uristonda boshda ko'rsatib turganda Fransiya agentligi haftaning 2-chi kuni xabar qilib, bunda ko'rsatdi. Navbatda bu rayonning vaziyati davom qilib turibdi. Afg'onistonda islom kuchlari balki yana bir qatam Sharqi Turkiston Islom harakati tashkilotini qo'llashi mumkin. Fransiya agentligi uxlab qolibsiz. Fransiyaning ishborini ko'proq ishlayapsiz, uxlab qolibsiz. Bu pashop bo'ldi bu Sharq Turkiston Islom harakati degan. Bundan xabar topolmagan nima da'vatsiz bu yerda? Fransiya agentligi Afg'onistonda islom kuchlari balki yana bir qatim Sharq Turkiston Islom harakati tashkilotini qo'llashi mumkin. Jungo Tashqi ishlar ministri Wang Yi o'tgan oyda Tianjinda Talibanning rahbari Badara bilan ko'rishganda mundaq dedi. Talibanning Sharqi Turkiston Islom harakati tashkiloti bilan bo'lgan munosabatlarni uzishini umid qilamiz. Wang Yi apandi, kayningizni eshilib qoldi, ko'tingiz eshilib qoldi. Wang Yi apandi, oldi kayningizga qarab so'zlang deymi? Qarang, bu Sharq Turkiston Islom harakati tashkilotini Uyg'ur onasining halol ustini halol emgan Uyg'ur emas, setilgan Uyg'ur, sizga setilgan Uyg'ur qurib chiqqan tashkilot ekan. Sizning rahbarligingizni qurib chiqqan tashkilot ekan. Wang Yi apandi, ko'tingiz echilib qoldi deymi? Ma quyrug'ingizni ishingizga salib olib turib gap qiling, ministr Wang Yi apandi. Mundaq dedi, Talibanning Sharq Turkiston Islom harakati tashkiloti bilan bo'lgan munosabatlarni o'zishini umid qilamiz. Baradar Taliban tashkilotini qurgan kishilarning birisi balki bu qatam Taliban yangi hukumatining boshlig'i bo'lib qelishi mumkin. Ministr Wang Yi ko'rishish jarayonida mundaq ko'rsatdi. Jungo taraf Afg'oniston Talibanlarining Sharqi Turkiston Islom harakati tashkiloti qatorliq barliq terrorist tashkilotlar bilan uzil-kesil chek-chegara ajratib, qat'iy va unumli zarba berishini, rayonning bexatarligi va taraqqiyot yo'lidagi barliq to'salg'ilarni supurib tashlashini umid qilamiz. Baradar suhbat jarayonida Minister Wang Yi o'ttirib qo'ygan fikr talablarga ochiq javob bermadi. Lekin bunda ko'rsatdi. Afg'oniston Taliban siyosiy kuchlari har qanday bir kuchning Afg'oniston zaminidan foydalanib, jungoga ziyon soladigan ishlarni qilishga yo'l qo'ymaydi. Kuzatuvchilar bunda ko'rsatdi. Talibanlar aslidan
asli din tarafdorlaridir, ya'ni Vahobiylardir. Bu teşkilatın içinde nurg'unlagan Şinjanlik, ya'ni Uyg'uristonlik Uyg'urlar a'zo bo'lib kirgan. Bu teşkilat Talibanning Sharqi Turkiston Islom Harakati Teşkilatı'nın çemberças münasebeti var. Bu teşkilat Talibanning Sharqi Turkiston Islom Harakati Teşkilatı bilan çemberças münasebeti var. Taliban Afganistan'da siyasi hakimiyetni qo'lga olgandan keyin ziyonkashlikka uchrayotgan Şinjanlik, ya'ni mustamlik Uyg'uristonlik Uyg'urlar, mustamlik Uyg'uriston Uyg'urlari to'g'riliq pozitsiyasida, masalan, Talibanning pozitsiyasida qanday o'zgarish bo'ladi? Navbatda bir nima degili bilmaydi. Leksiyalarimiz tugadi vatandosh.